Assalomu alaykum, internet muxlislar. Avval men Alisher Navoiyning Majolisun Nafois asari to'g'risida gapirdim. Bugun ana shu noyob asarni ikkinchi majlisida Alisher Navoiy bolaligida uchrashgan tarixchi olim Sharafiddin Ali Yazdiy va Navoiy to'g'risida gapirmoqchiman. Hazrat Navoiy oilasi bilan Hirotda bezovtaligidan boshqaga ko'chib ketayotganda Yazd shahriga borishganda shunda Alisher Navoiy bolalar bilan Sharafiddin Ali Yazdiy bilan uchrashgan. Sharafiddin Ali Yazdiy Alisher Navoiydan so'rabdi, maktabga borasanmi deb, boraman debdi. Qayerga kelding deganda Taboraka surasiga keldim debdi. Keyin men seni duo qilib qolay deb Alisher Navoiy duo qilgan. Shundan keyin ota-onalari kelib qolgan. Mana shu duosini sharofati bo'lsa kerak, Alisher Navoiy ko'p narsaga erishgan va Sharafiddin Ali Yazdiyning o'zini boshqa bir asarida millat va din sharafi deb ulug'lagan. Umuman Alisher Navoiyni bu bolaligidagi ikkinchi ajoyib voqealardan biri edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.